Ucell shirkati xizmatlarini rivojlantirish bo'limi boshlig'i Shavkat Husayinovning mahalliy matbuotga xabar qilishicha, 3G Max tarmog'i abonentlarni eng yuqori internet tezligi bilan ta'minlaydi. Ucell shirkatining mijozlarga xizmat ko'rsatish bo'limi vakiliga ko'ra, hozircha 3G Max tarmog'i taklif qilayotgan eng katta internet tezligi sekundiga 7.2 megabitni tashkil qilmoqda. Max paketini eng arzoni $1.25 evaziga siz 1 oyga 50 megabayt sotib olishingiz mumkin. Eng qimmat paketimizda $35, 10,000 megabayt 1 oyga sotib olasiz. Eng tezligi deyik. Deydi Ucell Internet xizmatlari operatori. 30 mart kuni Ucell shirkatining xizmatlarini rivojlantirish bo'limi boshlig'i Shavkat Husayinov shirkat o'z mijozlariga taklif qilayotgan internet tezligining yaqin fursatda 42 megabitga yetajagini bildirdi. O'zbekiston bo'ylab 50% ga ko'paytiriladigan 3G stantsiyalari Ucellning mijozlariga xizmat ko'rsatish bo'limining o'zini tanishtirmagan vakiliga ko'ra, respublika qishloqlaridagi internet, xususan mobil internet qamrovi va tezligini oshirishga xizmat qiladi. UG stansiya internet usiliniya bo'ladi. U O'zbekistonda hozir asosiy shaharlar o'zida 3G stansiya qo'yilgan edi. Viloyatlarda ular 3G bilan ishlatishga imkoniyati yo'q edi shunchalik darajada. O'shanga hozir sekin qo'yilib chiqilyapti. Ne to'ka mobil internet. Bizda 3G modemlar ham bor-ku bizda. Modemlar ham bo'yicha hamda mobil internet ham tezroq ishlashi o'sha antenna kiritilganmiz, o'sha antenna kiritilganimizdan keyin usiliniya bo'ladi. Bir usiliniya bo'lganda internet ham tezligi oshadi, hamda standartizatsiya bo'ladi. Deydi Ucell shirkatining mijozlarga xizmat ko'rsatish bo'limi xodimi. O'zbekistondagi mobil aloqa vaziyatini kuzatib kelayotgan muhandis, mamlakatdagi uyali aloqa shirkatlari o'rtasidagi raqobat kuchayib borayotgani bois, hozirga qadar mobil aloqa sifati MTS va Beeline kabi raqiblaridan ancha zaif bo'lgan Ucell shirkatini 3G stantsiyalari sonini ko'paytirish va eski stantsiyalarni ta'mirlashga majbur qilganini taxmin etadi. Nafaqat Ucell, balki boshqa mobil aloqa shirkatlari taklif qilayotgan 3G tarmog'idagi internet tezligi va qamrovi oshib borayotganini e'tirof etgan holda bu muhandis, bu tezlik va qamrovning yana kengayishi O'zbekistonda internetga qo'yilgan davlat cheklovlarini yorib o'tishga imkon bermasligini alohida qo'shimcha qiladi. Masalan, 3G'ga ulansa ham, boshqaligimda ham har qanday ulangan o'sha qurilma, masalan, internetga ulanadigan qurilmaning o'zining adresi bo'ladi. Bitta aytaylik kompaniya orqali ulanyapti, masalan, MTS yoki Beeline orqali o'sha MTS o'zining serverida bo'lsa, Beeline'da buni to'sib qo'yish mumkin. Chunki bu narsani yopib qo'yish u qiyin narsa emas. Internetdan o'sha mobilni aloqa kompaniyalari ham shu O'zbekistondagi qanaqadir bir anaqa tarmoqlar orqali keyin internetga ulanadi-da. U yoqda to'silgan narsa, masalan, filtr qo'yiladi. O filtr telefondan kim, mobildan kirasizmi yo uydagi telefondan kirasizmi farqi yo'q. Agar prymoy satellitga ulanib kiradigan bo'lsa, unda boshqa gap, unda unaqa to'siqlarga uchramasligi mumkin. Deydi telekommunikatsiya sohasi mutaxassisi Ozodlik bilan suhbatda ismi aytilmasligi sharti bilan. O'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligi tarqatgan ma'lumotga ko'ra, mamlakatda hozirda 24 milliondan oshiq mobil aloqa abonenti bor. Internet foydalanuvchilari soni esa so'nggi ma'lumotlarga ko'ra 8 milliondan oshgan. Shulardan 4 million kishi internetdan mobil aloqa orqali foydalanadi. O'zbekistonda mobil aloqa qamrovi kengayib, internet, xususan mobil internetdan foydalanish narxi arzonlashib borayotgan bir paytda, Toshkent hukumati yillardan beri xalqaro maydonda internet erkinligini bo'g'uvchi hukumat sifatida baholanib kelinmoqda. O'tgan oy o'z yillik hisobotini taqdim etgan Chegara bilmas muxbirlar tashkiloti, xususan O'zbekistonni yana dunyodagi 12 internet dushmani deb e'tirof etilgan davlatlar safiga qo'shdi.